aqia dalillari aqoid kitoblarida keladigan barcha masalalar g'aybiyot deb nomlangan narsalardir g'aybiyot deganda bizdan g'oyibda bo'lgan va uni bilish unga iymon keltirish faqatgina ishonchli mutavotil xabar bilan bo'ladigan narsalar tushuniladi bundoq narsalarni bilish uchun nazar aql va boshqa vositalar omil bo'la olmaydi bu narsalarning o'zlari qarshimizda yo'q ularni ko'rish ushlash eshitish yoki his qilish umuman mumkin emas ular haqidagi ma'lumotlar bizga faqat qur'oni karim va hadisi sharif orqali kelgan ularga iymon keltirish har bir mo'min musulmon uchun zarurdir mutovatir xabarlarning boshida qur'oni karim turadi bu ilohiy kitobda sobit bo'lgan har bir harf har bir so'z har bir oyat o'ta ishonchli ravishda mutavotir shaklda bizgacha yetib kelgan qur'oni karimda sobit bo'lgan narsani inkor qilgan odam islomdan chiqadi keyingi o'rinda mutavotir hadislar turadi bularda sobit bo'lgan haqiqatlarni inkor qilgan shaxs ham islomdan chiqadi ba'zi kishilar aqidada kelgan xabarlarning ichida mutavotir emaslari ohat deb ataladiganlari ham bor ohod xabarlar <laughs> ila e'tiqod masalalari sobit bo'lmaydi deganlarga qanday javob beramiz deyishlari ham mumkin muhaqqiq ulamolar <laughs> ta'kidlaydilarki e'tiqod masalalari qat'iy va mutavotir xabarlar <laughs> bilan sobit bo'lganidek ohod xabarlar <laughs> bilan ham sobit bo'ladi ammo hukm jihatidan ikkisining orasida <laughs> farq bo'ladi qur'oni karimda qat'iy sobit bo'lgan va hadisi shariflarda mutovotir ravishda kelgan e'tiqod masalalarini inkor qilgan shaxs kofir bo'ladi ohad hadislar ila sobit bo'lgan e'tiqodiy masalalarni rad qilgan odam esa kofir bo'lib islomdan chiqib ketmaydi balki fosiq bo'ladi zamondosh ulamolarimizda muhammad abu zahro va muhammad nosiriddin alboniylar ohad xabarlar bilan e'tiqod masalalari sobit bo'lishini salaf ulamolarining gaplari asosida isbot qilganlar shayx muhammad abu zahra rahmatullohi alayhi aslida aqidalarning sobit bo'lishi faqat tavilni qabul qilmaydigan qur'on oyatlari va mutavotir sunnat bilangina bo'ladi ohad xabarlarga kelsak ularni qabul qilish vojibligini ta'kidlash bilan birga ular orqali aqida qat'iy ravishda sobit bo'lmasligini aytishimiz kerak mutavotir bo'lmagan sunnatda ba'zi aqidaga oid narsalar zikr qilingan biz ularni qabul qilamiz rad qilmaymiz ammo buni inkor qilganlarni kofir demaymiz degan ma'nodagi gaplarni yozganlar jumladan muhammad nosuriddin alboniy ba'zilar aqida faqatgina qat'iy dalil oyat va mutavotir hadislar bilangina sobit bo'ladi degan fikrga borganlar bu idir shariatda asli yo'q qovuldir salaf solihlar bu gapni aytmaganlar va ulardan buni biror kishi naql ham qilmagan deb yozgan avvalgi o'tgan ulamolarning barchasi ohad xabarlar aqidaga hujjat sifatida qabul qilinadi ularning ko'pi ilmi yaqinni ifoda qiladi deganlar o'sha ulamolarning safida ibn saloh va ibn kasir rahmatullohi alayhiolar ham bor ko'pchilik paytlarda ohat xabarlarni bir nechasida bir masala zikr qilinadi va ular jamlanib ma'naviy mutavotir degan darajani oladi diniy ilmlardan bexabar bo'lsalar ham bu ishlarga aralashib yuradiganlar o'zlarining qabr azobini inkor qilishlariga bahona topish uchun alloh taoloning najm surasidagi quyidagi oyatni keltiradilar azu billahi mina shaytonir rojim بسم الله الرحمن الرحيم وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا يعني أولار بو حقدا دا كان دا إلم يوق جمان دان باشكا نرساق ألبته مسلر جمان حقيقة أورنجا أتماز آياتنا دليل قلب عذاب قبر ohad hadis bilan sobit bo'lgan u esa gumonni bildiradi qur'oni karimda esa gumon qoralangan deyishgan emish har bir ilmning o'z istilohlari bo'lgani kabi aqida ilmining ham o'z istilohlari bor unda mutavotir xabar bilan sobit bo'lgan narsani ilmi yaqin bilan sobit bo'ldi deyiladi mutavotir xabar bilan sobit bo'lmagan narsani zon bilan sobit bo'ldi deyiladi bu yerdagi zon bizdagi gumon masalasini anglatmaydi balki ilmi yaqin darajasida bo'lmagan ilm ma'nosini anglatadi eng muhimi zon bilan zonning farqi bor ohad xabar aqidada hujjat bo'lmaydi degan ilmsizlarning zonni bilan imomi buxoriy imom muslim kabi islom ummatining jumhuri tan olgan imomlar rivoyat qilgan sahih hadisda naql qilingan zonning albatta farqi bo'ladi bu haqda hadis ilmlarining ulkan bilimdoni ulugmi hadisdan musulmon ummati ijmoila e'tirof qilgan kitoblar yozgan mashhur olim ibn saloh o'zlarining muqaddima nomli kitoblarida quyidagilarni yozadilar albatta dastlab ixtiyor qilgan mazhabimiz to'g'ri ekani menga ayon bo'ldi chunki xatodan mavzum bo'lgan kimsaning zoni xato bo'lmaydi ummat esa o'z izmoida xatodan ma'sumdir iqtibos tugadi bu haqda ustoz abdurahmon hasan habannakal kal maydoniy o'zlarining al aqida al islamiya va ususuha nomli kitoblarida quyidagilarni yozadilar ba'zi ahad hadislar aqoiddan bir qismini o'z ichiga olgandir ularni islom ummati o'zining avvalgi asrlarida hech qanday inkorsiz qabul qilib olgandir <laughs> bas shu sababdan o'sha hadislar <laughs> mutavotir <laughs> martabasiga ko'tarilgandir <laughs> musulmonlar ularning ma'nosini hech bir inkorsiz qabul qilgani uchun ularni ma'naviy mutavotir deyiladi bu esa lafzi mutavotir bo'lgan xabar ifoda etgan narsaning xuddi o'zini ifoda etadi iqtibos tugadi aqoid bobo kalonlari ohad hadislarni aqidada hujjat qilib bo'lmaydi deganlarni qattiq qoralaganlarini ham aytib o'tishimiz lozim bunga misol tariqasida talhisi sharhi aqoidi tahoviya kitobidan iqtibos keltiramiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sahih yo'l bilan sobit bo'lgan shar'iy narsalar va bayonlar hammasi haqdir muallif rahmatullohi alayhning bu gaplari jahmiya muattila motazila rofiza mazhablariga raddiyadir chunki ular hadisni inkor qilganlar hamda bu buzuq ishlariga quyidagi dalillarni keltirganlar hadislar va xabarlar mutavotir ko'p kishilar tomonidan rivoyat qilingan va ohat oz kishilar tomonidan rivoyat qilingan hadislarga bo'linadi mutavarining rivoyat suyanchig'i kuchli va qat'iy bo'lsa ham dalolati qat'iy emasdir chunki lahziy dalillar qattiq ishonchlik ifoda ishonchni ifoda qilmaydi shuning uchun ular sifatlarga dalolat qiluvchi qur'oni karim oyatlarini ham inkor qilib buzuq tavillar qilganlar yana ular ushbularni aytadilar ohat xabarlar ilmni ifoda qilmaydi ularni rivoyat suyanchig'i jihatidan ham matn jihatidan ham hujjat sifatida ishlatib bo'lmaydi ular shundoq deb allohni tanish uning ismlari sifatlari va ishlarini rasululloh sollallohu alayhi vasallam orqali tanish eshigini yopganlar odamlarga o'zlarining vahmdan iborat hayoliy muqaddimalarini aqliy qat'iyatlar va ishonchli dalillar deb taqdim etganlar aslida esa Koyup, o, bu narsalar sarobdan boshqa narsa emas eng ajablanarlisi ular o'sha safsatalarni vahiydan ustun qo'yganlar vahiy orqali kelgan narsani qo'yib o'sha safsata xayolga amal qilishga da'vat qilganlar har bir bidachi toifaning odati shu o'zi u vahiyni o'z bidatiga solishtiradi o'ziga muvofiq kelgan narsani bu ishonchli deb qabul qiladi muvofiq kelmagan narsani esa shubhali deb rad etadi yoki bu narsani faqat katta ulamolar va ulug' mushtahidlargina fahmlaydi deydi yoki buzib ko'rsatib o'z buzg'unchiligini tavil deb ataydi tavil qiluvchi kofir emas deydi ohat hadislar haqidagi bahsni yana ham mukammal bo'lishi uchun hadis va hayot nomli asarimizning birinchi juzidan uzunroq bir iqtibos keltirishga ijozat bergaysiz islomda eng nozik masala məsələ, e'tiqod masalasi ekanligi hammaga ma'lum ayni ana shu e'tibordan alloh taolo aqidaning javhariy asl masalalarini boshqacha qilib aytganimizda rukunlarini qur'oni karim orqali sobit qilgandir chunki bu sohada bir so'z bilan kishining iymoni kufrga jannati do'zaxga aylanib ketishi mumkin shuning uchun ham aqoil ilmi ulamolarimiz qur'oni karimdan keyin ikkinchi o'rinda turadigan dalil hadisi shariflarni aqida bobida dalil qilaroq qandoq shartlar ila qabul qilish kerakligi haqida tortishganlar tortishuv asosan jumhur ulamolar bilan ba'zi hambaliylar orasida bo'lgan o'rtaga birinchi qo'yilgan masala zon gumon ila aqida sobit bo'ladimi yo'qmi degan masala bo'lgan oddiy holatda bu savol qiziq tuyulishi turgan gap gumon bilan bir ish qilib bo'lishi mumkin emasligini hamma yaxshi biladi undoq bo'lsa ulamolar aqidaga o'xshash o'ta nozik masalaga gumonni aralashtirib nima qiladilar deyishimiz mumkin lekin aqida ilmi ulamolari islohida zon ya'ni gumon zinhor zarracha ham shubha ko'tarmaydigan qat'iy ilmiy yaqinlik darajasiga yetmagan sahih ilmni anglatishini bilganimizdan so'ng hech ham ajablanishga o'rin qolmaydi bu savolga hamma baravariga zon ya'ni gumon ila aqida sobit bo'lishi mumkin emas deb javob bergan keyin ohad hadis albatta sahih bo'lish sharti ila zonni ifoda etadimi yoki ilmni degan masala o'rtaga qo'yilgan bu jumladagi ilmdan murod aqoid ulamolari istilohida aha shubhasi yo'q ilmi yaqinni ifoda etishini ham aytib o'ti qo'yishimiz kerak ma'lumki ohad hadis deyilganda de, yolg'onga kelishib olishlari mumkin bo'lmagan darajada ko'p sonli kishilar rivoyat qilmagan hadis tushuniladi bu savolga kelganda ikki xil javob bo'lgan birinchisi jumhur ulamolar ohad hadislar agar sahih bo'lsalar ham faqat gumonni ifoda etadi ilmi yaqinni ifoda etmaydi deganlar ikkinchisi ba'zi hambali ulamolar ohad hadislar agar sahih bo'lsalar ilmi yaqinni ifoda etadi deganlar avval hamma zon bilan ilmi yaqinsiz aqida sobit bo'lmaydi degan edi endi jumhur ulamolar ohad hadislar agar sahih bo'lsalar ham zonni ifoda qiladi xolos demoqdalar undoq bo'lsa aqida sobit bo'lishi uchun faqat mutovotir ya'ni yolg'onga kelishib olishlari mumkin bo'lmagan ko'p sondagi roviylar rivoyat qilgan hadisgina yarar ekanda lekin aqida bo'yicha keltirilgan dalillarga qarasak ko'plab narsalar ohad hadislar ila sobit bo'lganini ko'ramiz yana hayron qolamiz jumhur ulamolarga siz muhtaramlar ohad hadis ila aqida sobit bo'lmaydi deysizlar ammo biz qarab ko'rsak qabr azobi munkar nakirning savoli sirot hauz mezon shafoat kabi ko'plab aqida masalalari aynan ohad hadislar bilan sobit bo'lgan ekanku deb so'raymiz ular bizga gapingiz juda to'g'ri biz hech qachon siz aytgan narsalarni va yana siz aytmagan ko'pgina narsalarni ohad hadislar bilan sobit bo'lmaydi deganimiz yo'q sizlar bizni istilohlarimizni tushunmabsizlar biz zom bilan boshqacha qilib aytganda ohad hadis bilan aqida sobit bo'lmaydi deganimizda aqida rukunlarini ya'ni bularni inkor qilgan inson islom doirasidan butunlay chiqib ketadigan hukmlarni chunonchi alloh taoloning mavjudligi payg'ambarlarning haqligi kabi masalalarni ko'zda tutganmiz shuning uchun hammamiz hech qanday ixtilofsiz aqidaning far'iy masalalarida ohad hadislarni agar ular sahih bo'lsa qabul qilishga qaror qilganmiz deydilar ana endi hamma narsa ravshan bo'ldi islom aqidasining asosi hisoblangan iymonning rukni bo'lgan alloh taologa muhammad sollallohu alayhi vasallamga qur'oni karimga qiyomat kuniga farishtalarga qazoyi qadarga va boshqa shunga o'xshash dindan deb bilishlik zarur hisoblangan iymon keltirmagan odam butunlay dindan chiqib kofir bo'ladigan narsalarning sobit bo'lishi uchun ilmi yaqiniy lozim ekan bu esa qur'oni karim kuchidagi dalilni taqozo qiladi darhaqiqat mazkur narsalar qur'oni karim ila sobit bo'lgan bunga hech kim xilof qilmaydi lekin afsuski ohad hadis ilmi yaqinni ifoda qiladimi degan tortishuv natijasi keyinchalik ba'zi bir noqulayliklar keltirib chiqardi o'sha masalada jumhur ulamolar ahli sunna va ah, jamoa molikiysi bo'lsin shofiiysi bo'lsin hanafiysi bo'lsin hambaliysi bo'lsin va yana boshqalari bo'lsin ohad hadis har qancha sahih bo'lsa ham u bilan inkor qilgan kishini iymondan ajratadigan aqida sobit bo'lmaydi deganlar muhaddislar va ba'zi qavullarga qaraganda imomi ahmad ibn hambal rahmatullohi alayh sahih ohad hadis ila ilmi yaqiniy binobarin inkor qilgan kishi kofir bo'ladigan aqida sobit bo'ladi deganlar hozir ana shu gapni tutib olib musulmonlarni sar narsaga kofirga chiqaradiganlar ko'payib ketgan ba'zi bir hadisi shariflarda ma'lum gaplarni aytgan yoki ishlarni qilganlarga kufr yoki shirk nisbati berilgan o'sha hadislar sahih bo'lishi mumkin lekin hammasi ohat hadislar ulamolar hatto mutovotir hadis bilan ham insonni dindan chiqdi deb hukm qilish mumkin emas deb ittifoq qilganlar mazkur ohat hadislardagi kufr va shirk esa odamni iymondan butunlay judo qiladigan kufru shirk emas balki kichik kufr va kichik shirk hisoblanadi ya'ni kufr va shirkka oid bir ish qilgan hisoblanadi ularni qilgan xatokor inson tovmat inogi